Agar bo'ydan ketqizishga urinsangiz, sizdan homiladorligimni butun dunyo biladi. Shunaqami? Yaxshi. Alisher aka, to'xtang. Nima deysan? Alisher aka, iltimos, mandan xafa bo'lmang. Mani ham to'g'ri tushuning. Men sizni sevib qolganman. Bu yerdan ketsam sizni boshqa ko'rolmayman. Bu narsa men uchun juda ham og'ir. Sizni uzoqdan bo'lsa ham ko'rib yursam, ko'nglim taskin topadi. Shahri, san judayam chiroyli qizsan. Uydan nega ketishingni xohlayotganimni aytaymi? Aytaymi? Xullas, men erkak kishiman, tushunyapsanmi? San ko'zim oldida yursang, munosabatlarimiz yana jiddiylashib ketadi. Shahri, bir marta ahmoqlik qildim. Boshqa qilolmayman bu ahmoqlikni. Shuning uchun uzoqroq yur, xo'p? Xo'p. Hammasi yaxshi bo'ladi. Baxtli bo'lasan hali. Faqat men bilan emas.